Mana sizga yangilik. Endi makkan so'tasini pichoqda qilish shart emas. Oddiy drabirkalar endi o'zimizda bo'ladi. Shunday olasiz, makkangizni bitta tashlaysiz. Bitta drabirkani ishlatib bersalar, endi o'sha o'zi mashina qilib turib alohida qilib makkan so'tasini chiqarib beradi. Eng qizig'i 1 minutda bemalol 2 paqir chiqaradigandan bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi atiga 2 million so'm bo'ladi. Undan tashqari hayot drabirkalarimiz bor. Liboy narsani maydalab tashlaydigandan bo'ladi. Komplektining ichida 4 xil setkasi bo'ladi. 4 xil setkasi liboy narsani maydalaydigandan bo'ladi. Eng qizig'i bu drabirkalarimiz xolasalar mana bunday holatda makkani, ya'ni uzuq turib maydalab turib, bug'doy holatda ham yetkazib beradi. Motorlariga keladigan bo'lsa 6lik 3.5 оборотda ishlaydigandan bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, oddiysi 2 million 200 ming so'm bo'ladi, mislisi narxi 2,5 million so'm bo'ladi. Undan tashqari aqlli katta yo'llarimiz bor. Narxiga keladigan bo'lsak, eng kichigi, ya'ni 8 dollardan boshlanadi, 150 kvadratdan boshlab u yog'iga ketaveradi. Bunkerli yaxshisidan bo'ladi. Undan tashqari mana bunday atrobotka garenkalarimizgacha bo'ladi. Xolasalar ko'mirli bo'ladi. Ko'mirli narxi 600 ming so'm bo'lsa, atrobotkaga ishlaydigan narxi 500 ming so'mdan boshlab u yog'iga ketaveradi. Shu ko'rib turgan hamma mahsulotlarimizga O'zbekiston bo'ylab dastlabki kelishilgan holatda biz turgan joy Primoy sexlarida turibmiz. Biz turgan joy Farg'ona viloyati Yozyovon tumanida. Zakaz berish uchun akalarimiz nomerlarini pastda qoldirdik.